Mana emas operator buni qara, mana bo'rdoqiga mol boqyapmiz. Mana shunaqa badanlarni yalab, hattoki jun to'kilishlar bo'lsa-ga, u mol qishni ichida o'zgarmaydi. Ming og'zidan ham, orqasidan yem tiqsangiz ham. Buni yechimini hozir video davomida sizlar uchun ko'rsatib beraman. Bunaqa holatda og'ilxonadagi barcha mollarni ukol qilib chiqish tavsiya qilinadi. Bismillah. Повторnisini esa bir haftadan keyin qilinadi. 1 ml dori 50 kg tirik vaznga ishlatiladi. Bravermectin dorisi barcha qishloq xo'jalik hayvonlari, parrandalar, to'tiqushlar, hattoki it mushuklarga ham to'g'ri keladi. Buni afzalligi o'sha chisotka keltirib chiqaradigan psaraptoz, xaryaptoz, sarkaptoz kabi mayda kanachalarni ham yo'qotishga yordam beradi. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, albatta molini mana shunaqa yopiq joyda qishda boqadigan tanishlaringizga jo'natib qo'yishsalaringiz manfaatli bo'ladi. Sizlar bilan Romabek Tuz bo'ldi.